Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun har xil matolarda обзор qilib beraman. Gilam nusxalar, har xil variantdagisi. Buni komplektiga yakandazi kvadrat yostiq, lo'li yostiq, xurram yostiq qilsangiz juda ham chiroyli chiqadi. Kvadrat sirimda o'lchab, корейский baxmal originali. Originalini eni 145 bo'ladi. Bu originali, подделка si ham 190 ming. Divanlarga o'lchamini aytsangiz, matrasni ham o'lchamini aytsangiz, oddiy bir o'zimizni toza Samarqand baxmalli yoniga dekorativ qilgandik, arqon qo'yuvdik, rosayam chiroyli chiqdi. Bu ham bir kelinimizniki. Yashildan и oqdan tayyorlab beruvdik. И yosh kelin-kuyovlarga matras ham yopingich, gilam nusxa, har xil variantda gilam nusxalar. Narxi ham bularda har xil, lekin sifati hammasiniki zo'r. Har xil rangdan, har xil naqshdagilari. Bular ham gilam nusxalar. Gilam nusxalarni 85 mingdan 190 minggacha bo'lgan metrajlar bor. O'zimizni yaxshi satinlar. Bu esa корейский satin. Корейский satinni eni 255 bo'ladi. O'zimizni oddiy satinlar esa 160 yoki 240 bo'ladi. Bular hammasini sifati zo'r, rangi chiqmaydi, катушка ham bo'lib ketmaydi, то есть bitlab ham ketmaydi degani. Tanlagan matoyingizga qarab astarini ham xuddi o'ziga o'xshatib chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Mana bu komplekt. Ikkita lo'li yostiq, ikkita xurram yostiq. И mana bunisi esa gilam nusxa, Turkiyaniki. Klientimiz olib kelib bergandi hamma narsasini. Bu esa xameleon, bu ham Turkiyaniki. Buni ikki xil varianti bor, zarsiz, zarli varianti. Bu ham komplekt ko'rpacha. Dubay vellur. Dubay vellur bu. Bu oddiy mag'izli qilgandik. Bu aralashma sirim. Keyingisi esa bu Turkiya gilam nusxasi. Yasmin firmasiniki. Bu esa oddiy qoplama. Oddiy qoplamani ham chiroyli qilib tanlasangiz, variant zo'r bo'ladi. Gilam nusxa ustiga qoplama kiydirgandik. Bu Turkiya baxmali. Har xil varianti bor. Judayam chiroyli chiqadi. Sifati zo'r. Bu esa yangi chiqqan Dak firmasiniki. Bu ham Turkiya baxmallari. Bu корейский baxmal. Корейский baxmalni matosi judayam zo'r. Корейский baxmal dedim, uzr, ming bor uzr. Bu satin, корейский satin. Eni 255 bo'ladi. Agar olamiz desalaringiz ham, metraj ham sotamiz. Основной заказ ga tayyorlab beramiz. Har xil varianti bor. Metraji qanchadan deb so'rasangiz, metrajlari 55 mingdan. Eni enli bo'ladi. Matras, 2 kishilik matras. Buni klient xohishiga qarab paxta solib beramiz. Bu esa gilam nusxa, orqasiga kadafin qo'yilgan. Mana bunaqa декоративный yopingichlar ham tayyorlab beramiz va Turkiya вышивка lisi, baxmali. Bu ham xuddi shu variantdan. Gilam nusxa. Qaymoq rangdagisi. Dak firmasiniki, Dak matosi. Ustiga qoplama kiydirib, mana yaqinda yana bitta komplektimiz tayyor bo'ladi. Общий обзор ini qilib beraman. Gilam nusxa 4 metrlik, yakandazlar. Bu Turkiya baxmal вышивка lisi. Bunisi ham Turkiya baxmal вышивка lisi. Bular 95 mingdan metraji. Judayam zo'r, sifati ham zo'r. Yakandaz qilsangiz ham rosayam chiroyli chiqadi. Bular ham Turkiya baxmali, вышивка lilari. Har xil rangdagisi bor. Bu o'zimizni Dubay vellurlari. Hozir bular ham rosayam sifati zo'r chiqyapti, zarli variantlari. Buni har xil varianti bor, zarli, zarsiz. Bu ham zarli varianti. Bundan ko'rpalik qilsangiz ham bo'ladi. Yaqinda bitta ko'rpaligimiz tayyor bo'ladi, 2 kishilik. Turkiya gilam nusxasi, qaymoq oq varianti. Har xil turdagi, har xil firmaniki gilam nusxalari. Bu ham bir komplekt. Bu esa satinni o'zidan, Tojmahal satinini o'zidan 2 kishilik yopingich. Ko'rib turganingizdek, judayam hammasi zo'r.